Xitoy 101 Siloston yo'nalishi bo'yicha ikkinchi videomiz. Video qilayotgan holatda qo'ng'iroq bo'lib qoldi, shuning uchun kelgan joydan davom ettiryapmiz, akalar, ukalar. Mana, boya aytgandek, voha tomonlarga berdik. O'zini nihoyatda ishonchni oqladi. 90 tonnadan, 85-94 tonnadan silos berdi. Boya ta'kidlab o'tganimdek, 2 100 000, 2 200 000, 2 300 000dan 160, 170, 190 dollargacha qopini olib, turli firmalar urug'larni olib ekishyapti dehqonlar, ko'ryapmiz. Bunaqa bir kutilgan natijani bermayapti. Xitoy urug'lari ikki donadan sota yetkazib, bo'y jihatdan ham mana yildan yilga mukammallashib, yana ham serhosil, unumdor, kaloriyasi yaxshi urug'lar kelyapti. Mana shularni jumlasidan hozirgi mana qilayotgan videomiz Xitoy 101 silos yo'nalishi bo'yicha. Mana dumbillar ko'ryapsizlar, bir chekkadan. Ba'zi bir makkalar ichiga kirsangiz, ichida yo'qda. Ko'pchilikka yaxshi bo'lgan joyini oldi yo boshqa deyish mumkin. Yo'q, unaqa emas. Shuning uchun mana bir chekkadan ko'rsatyapmiz. Holati zo'r bo'lgan. Ikki martadan bo'lib karbamid dori solganmiz, bir ikki marta suspenziya qildik, suv berdik uch marta. Agar bu yerga 300-400 kilodan fosforli o'g'itdan, amofosdan bersa, menimcha, natijasi dahshat bo'ladi, boshqacha bo'ladi. Bizni kamchiligimiz shu. Bu yilda endi nasib qilsa, bu yildan keyin boshqacha bir texnologiya bilan bunga ishlov beriladi. Boya aytgandek, kamchiligimiz, biz oralig'ini, masofani juda yaqin ekib qo'yganmiz, 18 santimetr. Kami 20-22 bo'lishi kerak ekan. Shunda shamol kelib, quyosh tegib, yaxshi, erkin katta bo'lishi yaxshi bo'ladi. Dum bilan ikki donadan olish ehtimoli ko'proq bo'lib, tana ham yaxshi yo'qoladi. Lekin hozirgi holatida ham bitta dumbil ham o'zi 500-600 grammdan kam emas. Mana shu turishi 1,5 kilo вес beradi bir dona ko'chat. Videoni ostida telefon raqamlarini qoldiramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, Xitoy urug'lari bo'yicha bemalol aloqaga chiqadi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bor. Asosiysi, bu urug'larimizga garantiya chiqishiga, boshqasiga. И urug' arzon, o'ta qimmat emas, lekin natijasi zo'r, asosiysi. Endi oshiqcha gap so'zga hojat yo'q. Eskidan dehqonchilik qilib yurgan dehqon akalarimiz bo'lsa, o'zi videoni ko'rishi bilan farqiga borishadi. O'zlari ajratishib oladi. Xitoyda 70, 90, 101, Tianshan 6, Tianshan 5 urug'lari bu yil zo'r natija berdi. Endi qolganlari ham yaxshi-yu, lekin natijasi zo'r bo'ldi. Ko'pchilik aka ukalarimiz, dehqonlar 958, 1 kilo 800 grammlik pachkada urug'qa yopishib olgan, hali qo'pol qilib aytganda har yili shuni ekadi. Zo'r deydi. To'g'ri, bu ham yaxshi-yu, lekin xohlasak, xohlamasak har narsani davri o'tadi, unini undan ham serhosil, undan ham mukammal nav egallaydi. Shuning uchun 958 ga ham shu rasxod ketadi. Shu umr, shu ishlov bo'ladi. Agar silos uchun ekadigan akalarimiz bo'lsa, shuni ekkan ma'qul. Bo'y jihatdan ham, hamma jihatdan zo'r. Mana uvat qismi, mana ko'ryapsizlar. Ishlov berilmagan uvat qismi ham natijasi zo'r bo'lgan. Ha, undan tashqari Xitoyda 73 navi ham zo'r bo'ldi. Xitoy 73 navi. Mana uvat qismi, mana ko'ryapsizlar. Dalaning ichiga kirish. Mana kirgandan keyin holat, mana bosh tomondan ko'ryapsizlar. Dumbillar 30-35 santimetr. Mana ko'pchilik zo'r yerini ko'rsatdi deb ba'zi bir fuqarolarimiz nima deydi, negativ fikr yozishadi. Shuning uchun ko'rsatib qo'yapmiz mana. Endi hammani o'zini erkin fikr bildirishga haq huquqi bor deydi-yu. Mana bir joyda turib olmaymiz, mana aylanib ichiga kirgan holatda. Rosa dahshat. Super natija, xudo xohlasa mana. Buni o'rayotgan mahalni, yig'im terim qilayotgan mahalni ham ko'rsatamiz. Ichilarini ko'ryapsizlar. Lekin bargi serbarglik uchun dumbil to'g'risi uzoqdan ko'rinmaydi ekan. Ichiga borsangiz mana bir ko'rinar ekan. Mana qarovsiz uvot qismi dalani o't bosib ketgan mana. Shu qismidan kelib ko'rsatyapmiz mana. Mana ko'ryapsizlar dumbillar. Bu dahshat. Hozir shu darani yonida Xitoy 73 nav ekilgan. Shu 73 nav bilan buni farqini ko'rsatamiz sizlarga. Mana уже Xitoy 73 ga bir qop probaga kirdik. Mana kirdik. Xitoy 73 nav bo'yi baland bo'lar ekan. Mana buni ham unga nisbatan tanasi ingichkaroq, bargi tikka tikka. Unga nisbatan 60-70 santimetr pastroq. Dumbili ham sal nisbatan maydaroq. Voy, navimiz bilan buni farq. Endi bu ham juda mayda emas, lekin unga nisbatan maydaroq. Buni bo'y pastligining sababi bu don yo'nalishi bo'yicha bo'lgani uchun. Siloska ham 60 tonna xotirjam beradi bu ham. Mana farq. Xitoy 73. Buni bilib olgan yaxshilik. E'tiborlar uchun rahmat. Hurmatli aka ukalar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammalarni xonadoninglarga tinchlik, xotirjamlik, omad. Dehqon akalarimizni bu yilgi dehqonchiliklarga Xudoyim baraka bersin. Mo'l-ko'l xirmonda ustida jamlanish nasib qilsin hammamizga. Nasib qilsa keyingi yillarda yangi hosil uchun urug' hadayotgan mahalda aloqaga chiqsanglar, nasib qilsa urug'ni yana boshqa turlarini ham yetkazib beramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.